بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دهري do'stimizning ya'ni dahriy do'stimiz deganda ba'zilar bu gapimizdan har xil provokativ ma'nolarni tushunishga harakat qilishyapti. Biz inson zotini u qanday e'tiqodda bo'lishidan qat'iy nazar o'zimizga insoniy ma'noda do'st deb bila olishlikka haqlimiz. Chunki biz dialog orqali, muloqotlar orqali inson zotining aqida e'tiqod tushunchalarida bahslarga, munozaralarga kirishlikda uni biz inson deb ko'ramiz. Boshqa tushunchalar, millatchilar, o'zini oliy irq deb sanaydigan qandaydir qavmlar e'tiqodidek boshqa odamlarni, o'zidan ko'ra boshqalarni hayvon sifatida past nazar bilan qarashlikka qarshimiz. O'shaning uchun men do'stimiz deb xitob qilyapman. Bu insoniy muomalaga tegishli bo'lganligi uchun. Mana shu dahriy do'stimizning savollaridan biri, nega bugungi kun musulmonlari dunyosi agressiv deyaptilar. O'zi agressiya masalasida ko'p odamlarni islom dinining agressiv din ekanligiga ishontirish va bu orqali islomning asl mohiyatini buzib ko'rsatish, musulmonlarni bunga o'xshagan vaziyat holatlarda qiyin vaziyatga solish va yomon otlik qilib ko'rsatish uchun katta masshtabda targ'ibot, tashviqot ishlari amalga oshirilib kelyapti. Islomni terror dini qilib ko'rsatishga, musulmonlarga zulm qilib, zulmga qarshi fikr bildirgan odamlarni terrorist deb, isyonchi deb nomlashga va bunga o'xshagan harakatlarga bu siyosiy maydonda, axborot xurujlari maydonida hamma guvoh bo'lib turibdi. Ba'zi joylarda erkin fikrlilikni demokratiya deb nomlansa, ba'zi joylarda o'sha demokratiya degan gaplarini isyon deb nomlashyapti. Bu qasddan qilinayotgan urinishlar ekanligini siyosiy ongi bor, aqli mantiqiy fikr yurita oladigan saviyada bo'lgan intellekti, aqliy doirasi, ya'ni norma saviyada bo'lgan odamlar buni farqiga boradi. Islomni terror dini qilib ko'rsatishga urinishlikning oqibatida mana bu dahriy do'stlarimizning fikrlarida, onglarida ham musulmon olami agressiv degan fikrni shakllantirib qo'yishgan. Aslidachi, aslida unday emas. Musulmon olamini singari, musulmon millatining, musulmon ummatining, xalqining singari kelishuvchan, ya'ni vaziyatda dialogga kirishib odamlar bilan har qanday muammoni tinch yo'l bilan hal qilishlikka urinadigan millat yo'q. Musulmonlar bu borada tarix maydonida eng katta ibratni ko'rsatishgan. Musulmonlarga hattoki Himsda dastlab nasroniylarning qaramog'ida bo'lgan Him qo'lidan qutqarganlaridan keyin, ya'ni bu elita toifalardan bosqin uyushtiradigan siyosiy maydondagi elitadan qutqarganlaridan keyin u qochib ketgan siyosiylar tashqarida katta miqdorda askar to'plab yana qaytadan Himsga hujum qilishgan. Musulmonlar Himsda boshqaruvni qo'llariga olishgan va nasroniy e'tiqodida bo'lgan, ya'ni boshqa dinning vakili bo'lgan xalqlarga tinch totuv yashashliklari uchun imkon berishgan. Faqat ular jizya to'laydi, xuddi soliq to'lagandek soliq to'lashadi, jon solig'i, mol solig'i, yer solig'iga o'xshagan soliq to'lashadi. Bu ham arzimagan bo'lgan. Shuni evaziga o'sha nasroniy xalqini ham musulmonlar himoya qilishlikni zimmalariga olishgan.
va vaziyat o'zgarib, o'sha Xmisdan qochib ketgan siyosiy nasroniy toifasining qo'mondonlari askar to'plab Xmisga hujum qilganlarida musulmonlar vaziyatni qarashsa, kuch borasida kuchlari yetmaydi. Katta miqdorda askar kelyapti. Shunda musulmonlar aytishganki, o'sha Xmislik yerlik aholi nasroniylarga biz sizlardan jizya olardik, himoya qilamiz deb. Mana sizlarning dindoshinglar hujumga kelyapti. Ertaga ular kelsa bizni kuchimiz yetmay qolish ehtimoli bor. Qurolimiz, aslahamiz, askarimiz kam. Shuning uchun sizlardan olgan jizyani sizlarga qaytib beramiz va sizlarni endi himoya qilishlikka imkoniyatimiz yo'q. O'z dindoshinglar bilan yashayverasizlar deganda tarix zarvaraqlariga yozilgan oltin e'tiroflar bor. O'z dindoshlarining zulmidan jondan to'yib ketgan nasroniy aholisi o'zining dindoshlariga qarshi musulmonlar bilan qo'shilib askarga jang qilishlikka rozi bo'lishadi. Asli islom fiqhida nasroniylarni o'zining askariy quvvatini ichiga olishlikka majburiyat yo'q. Nasroniy askarlari kelib ularni majburlab o'zining askariy quvvatida xizmat qildirishga fiqhda shariatda ruxsat yo'q. Majburlash yo'q ya'ni. Lekin ular ko'ngilli ravishda biz shu zulmdan qutulish uchun sizlar bilan birga bo'lamiz desa, unga rozilik bo'ladi. O'sha Xmisda shu hodisa bo'lgan. O'z dindoshlarining zulmidan jondan to'ygan Xmislik nasroniylar musulmonlarning askarlari bilan birga qo'shilib o'zlarining ham dindoshlariga qarshi musulmonlarning tarafida turib urushishgan. Islom unaqa agressiv ko'rsatilganidek emas. Islomda juda ko'p matnlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning o'rnak hadis shariflari bor. Eng shijoatli, pahlavon odam kim deganda sahobalar jangda g'alaba qilgan odam, kurash maydonida yenggan odam deganlarida payg'ambar alayhissalom yo'q deganlar. Eng botir, bahodir, pahlavon odam g'azabi kelgan paytida o'zini bosgan odam deganlar. Islomning bu ta'limotlari musulmon millatining agressiv bo'lishligiga yo'l qo'ymaydi. Demak, musulmon millati huda behudaga agressiv deyilsa, demak u islomdan uzoqlashish natijasi bo'ladi. Modomiki shunaqa tushunilsa, lekin aslini olganda unaqa emas. Siyosiy maydonlarga qarasangiz, 100 yil, 150, 200 yildan buyog'ida islom o'lkalari boshqa din, boshqa siyosiy xalqlar bosimida mustamlakasi ostida yashagan. Yamanda qirg'in bo'lgan, Marokashda qirg'in bo'lgan, Misrda qirg'in bo'lgan, Sudanda qirg'in bo'lgan. Har o'sha bizni O'rta Osiyo yurtlarida katta qirg'in musulmon xalqlarining diniga, e'tiqodiga qattiq zararlar bo'lgan. Bu zararlarning oqibatida o'zlarining millatlarini, xalqlarini mustaqilligi uchun harakat qilgan odamlarni bosqinchi deb nomlangan, bosmachi deb nomlangan. Zolimlarni bo'lsa, o'sha tashqaridan kelib xalqlarimizni diniga, an'ana qadriyatlariga qarshi chiqqan zolimlarni, bosqinchilarni esa qahramon deyilgan. Ularning yetakchilarini bobomiz deb o'qitilgan. Mana bu ta'limotlar zehn kontroli natijasida ko'p dindan, shariatdan uzoq bo'lgan do'stlarimiz, insonlar islomni agressiv din sifatida tushunib qolishgan. Aslida islomni o'rganishsa, islomni singari samohatli, kelishadigan, kechirimli din yo'q. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlari musulmon xalqi uchun eng yuksak namuna hisoblanadi. Chunki Qur'oni Karimda alohida bir oyat bor. Laqad kana a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katira. Ba tahqiq sizlar uchun ey mu'minlarga xitob. Ey mu'minlar, musulmonlar, sizlar uchun Rasulullohda buyuk, go'zal namuna bor. Ibrat bor. Uswa bu ergashiladigan, taqlid qilinadigan zotga nisbatan aytiladi. Go'zal o'rnak bor.
Kim uchun? Liman kana yarjulloha. Allohga ro'baro bo'lishlikka umidi bor mu'minlarga bu. Mu'minman desangiz, islomni bir fardi a'zosiman desangiz, siz o'rnak olishingiz uchun eng mukammal zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladilar. Liman kana yarjulloha wal yawmal akhir. Oxirat kuniga iymon keltirgan va zakarulloha kathira. Har bir amallarida Allohni zikr qilgan zotlar uchun Rasulullohda o'rnak bor deyilgan. Endi o'sha islom ta'limotlarida musulmonman degan inson o'rnak olishi kerak bo'lgan shaxs Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning dushmanlari bilan bo'lgan muomalalarini ko'rsangiz, islom dinini agressiv ekanligini, islom xalqlarining agressiv ekanligini aytishda bir oz mulohaza qilishga to'g'ri kelishligini tushunasiz. Noto'g'ri fikr bu dezinformatsiyaning qurboni sifatida bo'lib qolganligingizni tushunasiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 13 yil Makka davrida yakka Allohga ibodat qilishlik e'tiqodini, e'tiqod erkinligini, dinga bo'lgan da'vatni amalga oshirar ekanlar, ko'rmagan kunlari qolmagan. Tazyiq, xorlash, ta'qib, ularning gaplarini ustiga boshqa gaplarni qo'yish, u zotni o'zlarini jinniga, yolg'onchiga, kasalga chiqarish, turli xil siyosiy bo'lsin, embargolar ta'qibiga olish juda katta azorlarni chekkanlar. Hatto Makka mukarramaning, Ka'ba muazzamaning shunday ostonasida namoz o'qib turganlarida Makka mushriklari tuyaning ichak borini, tuyani so'ygandan keyin qornidan chiqadigan najosatlari yu ichaklari, qonlari yu hammasini olib kelib payg'ambar alayhissalotu vasallamning boshlariga qo'yib qo'yishgan. Bir necha muddat sajdadan boshlarini ko'tara olmay qolganlar. U zotga ergashgan sahobalar ham kelib ko'rib turib shu narsani olib tashlashga jur'at qilisha olmagan. Illa Fatima onamiz, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning karimalari bu holatni ko'rib yugurib kelib olib tashaganlar. Yig'lagan holda Allohning sallariga o'zir balosi bo'lsin deb duo qilganlar. Mana shu kunlarni ko'rdilar. Oxiri jonlariga qasd qildi mushriklar. O'ldirishga harakat qilishdi. Hijrat vojib bo'ldi. Madinaga ko'chib ketdilar. Bir necha yillardan keyin bu ta'qiblar u kishiga bo'lgan adovat, zulmlarning natijasi islomga Alloh subhanahu va taolo zafar berdi. Qaytib kelib Makka mukarramani fath qildilar, yengdilar. Barcha Makka ahlilari musulmon bo'ldi. Musulmon bo'lmaganlari qochib ketdi va o'sha joyda qurol bilan qarshi chiqa olmay qolgan odamlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning oyoqlari ostiga yiqilishdi. Ey Muhammad deyishdi. Seni biz rahimli, shafqatli, rahmatli inson ekaningni bilamiz. Nima qilsang haqqing bor deyishdi. Biz senga qilgan zulmni tarixda hech kim qilmagan, to'g'ri. Biz haqiqiy ma'noda eng ashaddiy ishlarni qildik, lekin sen mehribon insonsan. Kechirishlikka sharafli zotsan. Bizni kechir deyishdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oyoqlari ostida o'sha tuyaning ichborini boshlariga qo'yib qo'ygan odamlar ham o'tiribdi. U zotning muborak tishlarini sindirgan odamlar ham o'tiribdi. U zoti sharifni jinni degan, majnun degan, yolg'onchi degan odamlar ham o'sha joyda turibdi. Lekin nafslari uchun bo'ladigan bunday ozorlar, dushmanchiliklarni hammasini kechirdilar. Izhabu va antumul tulaqo dedilar. Ketaveringlar, barchangiz bo'shsizlar dedilar. Kechirdim dedilar. Eng yaxshi ko'rgan amakilari, jigar go'shalari Hamza ibn Abdul Muttalibni o'ldirgan Vahshiy degan odam bor edi. Vahshiy nomi unga shu nom asosida berilgan edi. O'zi Hind binti Utbaning quli edi. O'shaning buyurtmasi bilan Hamzani qatl qilgan edi, shahid qilgan edi. Hamza payg'ambar alayhi salatu vasallamning Makkaga kelganlarini bilgandan keyin biladi, qilib qo'ygan jinoyati bor, meni ushlasa o'ldiradi deb qochib ketdi. Qochib boshqa shaharga bordi. Borgan joylari musulmon bo'la boshlagan edi. Vahshiyga yer yuzi toraya boshladi. Borgan joyi musulmon bo'layapti, qochib borgan joyi musulmon bo'layapti. Nima qilishini bilmay, ikki o't orasida o'tirgan paytida Vahshiyning singlisi
payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'sha agressiv zot emasliklarini, samimiy inson ekanliklarini, bag'ri keng inson ekanliklarini o'zi ko'rib guvohi bo'lganligidan vahshiyning orqasidan borib, o'z akasini oldiga borib qaytarib olib keladi. Yur, men bu zotni singari kechirimli odamni ko'rmaganman. Seni ham kechiradi dedi. Shunda vahshiy ishonqiramasdan keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oldilariga bir chekkaga o'tirdi. Uzr so'rab, kechirim so'rab boshini egib keldi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam vahshiyga "Sanmisan o'sha Hamza ibn Abdul Muttolibni o'ldirgan?" dedilar. "Ha, manman ey Allohning rasuli" dedi. "Men endi tavba qildim, uzr so'rayman" dedi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam "Mayli, kechirdim, lekin menga ko'rinmagin" dedilar. Chunki Hamzaning muhabbati payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning vahshiyni ko'rganda ozorlantirardi. U Hamzaning vafoti to'g'risida asarlarini bir ko'rilsa, juda vahshiylarcha o'ldirishgan. O'lgan zotni qornlarini yorib, yuraklarini olib chiqib, chaynab tashlashgan. Shunaqa darajada. Buni alami esimga tushmasin, insonmanman deganlar, vahshiyni kechirganlar va ko'zimga ko'rinma deganlar. Vahshiyning rivoyatlari bor. Vahshiy aytadiki, "Men dunyoda eng katta musibatlardan biri Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan suhbatlashish uchun rosa muhtoj bo'lardim, lekin u zotni oldilariga bora olmasdim. Ko'rina olmasdim. Lekin qilgan xatoimni doim eslab yurardim. Jahiliyatda qilgan xatolarimni eslab yurardim va buning qanday qilib yuvsam bo'lar ekan deb o'ylab maqsad qilib yurardim. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan keyin Musaylamatul Kazzob ismida payg'ambarlik da'vosini qilib chiqqan bir odam bo'lgan, o'shani o'ldirishlikda, qatl qilishlikda ishtirok etganlar va islomgacha eng yaxshi insonlardan birini o'ldirgan edim. Islomga kirib musulmon bo'lib eng yomon badbaxt insonlarni o'ldirdim. Allohdan umid qilaman, qilgan xatoimga buni kafforat qilsa deganlar. Bu hodisa voqealarini nima uchun aytayapman? Bu dahriy birodarimiz to'g'ri tushunsin. O'ylasin, kitob o'qisin, o'rgansin, islomni asl manbalaridan surishtirsin. Bu Yevropa madaniyatidagi, dunyo qarashidagi odamlarning islom to'g'risida tarqatayotgan dezinformatsiyasiga aldanmasin. Islom o'ta kechirimli, o'ta samohatli din. Islomni singari kechirimli tushuncha, dunyoqarash yo'q. Buni bugungi kundagi vaziyatda zulm ko'rgan jamiyatlarni ichida bo'layotgan har turli isyon, sun'iy ravishda uyushtirilayotgan isyonlarni ko'rib, islom shunaqangi din ekan deb tushunib qolmaslik kerak. Islomni o'rgansangiz, islomning singari insonning qalbini kengaytiradigan, islomni singari insonni dunyoda saviyasini oshiradigan dunyoqarash yo'q ekanligiga guvoh bo'lasiz. Demak, umumiy xulosa qilib aytganda, nima uchun islom olami musulmonlar agressiv degan gap, bu noto'g'ri shakllanib qolgan fikrdan tug'ilgan noto'g'ri xulosa. Asli islom agressiv emas. Islom o'ta samohatli, o'ta kechirimli din. Faqat nima bo'lsa, zulm ko'rsa ham, mazlum bo'lsa ham kallasini egib ketavermaydigan din. Buni ham bilib qo'yish kerak. Zulm ko'rganda zulmga qarshi tura biladigan din. Zulmga qarshi tura bilishligini bilganligi uchun asl zolimlar o'sha zulmni qilishib, zulmga qarshi javob qaytirgan musulmonlarni mana agressiya deb ko'rsatishyapti. Buni chiroyli bir misoli bor. Ba'zi o'sha insonlar buni ta'rifda, tashbihda o'xshatishgan. Xuddi misoli bir qo'yga o'xshaydi. Qo'yni qurbonlikka olib kelishdi, har oyoqlarini bog'lashib, endi so'ymoqchi bo'lishyapti. Shu so'ygan paytida bo'ynidan pichoq tortilsa, jon talvasasida qo'y tipirchilaydi. Tipirchilagan paytida qon sachrab, haligi qassobni kiyimlariga qon sachrab ketsa, qassob nima deyapti? "Ha, beodob qo'y, bu qo'y juda agressiv ekan" deyapti. Mana shunga o'xshagan tashbih bor. O'zi islom ummatini tamomila qurbonlik qilib, oyoq ostiga qo'yib, suyishga harakat qilayotgan zolimlar
islom ummatini so'yayotgan paytida ham tipirchilashligidan rozi emas. O'shani ham agressiya deb ko'rsatyapti. Va mana shu sodda bo'lgan islom haqida asl tushunchasi manbalari bo'lmagan dahriy tushunchadagi do'stlarimiz o'sha agressiya qilib ko'rsatilayotgan tipirchilashni mutlaq ma'noda tushunib qolishyapti. Undaq emas. Islomning asl manbalariga tikilsangiz, islom aslida zolimlik, agressiya qiladigan radikal tushunchadagi din emas. Islomda sizning fikringiz bor ekanligini hurmat qiladi va qo'shilishga majbur emasligini aytadi. Siz qanday fikrda bo'lsangiz, ixtiyoringiz, hurmat qilaman sizning fikrlaringizni, lekin men sizning bu fikrlaringizga qo'shilishga majbur emasman. Men o'zimni fikrim bor deydi. Islom mana shunday keng bag'irlik, olam shumul din. Tarixdan yana boshqa misollarni keltirish mumkin. Misr, hozirgi Misr aslida Qibtiylarning mamlakati bo'lgan. Musulmonlar o'sha joyga sahobalar davrida yo'q, 1400 yil oldin kirib borishgan, islomni ular qabul qilishgan. Qibtiylarning tillari yo'qolib, rasmiy tillari arabiylashib ketgan. Misr o'lkasini mustarab deyiladi. Hozirgi kunda o'sha qancha 80-90 million aholisining ma'lum bir foizi hali ham qibtiylik diniga amal qiladi. Qibtiylarning nasroniy dini bor, nasroniylik diniga hozir ham amal qiladi, hozir ham cherkovlari bor. Musulmonlar ularning dinlaridan majburan chiqarishmagan. Tillari o'zgarib ketgan, o'sha qibtiy nasroniylar ham arabcha gaplashadi. Lekin nasroniy islom ummatining qo'li baland bo'lib turgan mamlakatlarda ham boshqa din vakillariga zulm qilinmagan. Ular o'z dinlariga amal qilgan, ularning cherkovlari himoya qilingan, ibodatlari zimmiy insonlar sifatida himoyalangan, haqlari ado qilingan. Bir qancha tarixda bunga misollar bor. Endi shu islomni agressiv din deyotganlarning mamlakatlaridan kelayotgan fikrlar o'sha mamlakatlarning tarixiga nazar solsangiz, aslida ular o'zlarining ayblarini bekitishlik uchun islomni agressiv deyotganligini bilasiz. Andalusiya, Ishbiliya, Qurtuba, bugungi kundagi Ispaniya, Kordoba, Italiya, Fransiyaning ma'lum bir yerlari, katta maydon musulmonlarning taraqqiyoti bilan sug'orilgan yerlar bo'lgan. Aholisi musulmon, juda katta miqdorda taraqqiyotning fundamentini qurgan insonlar bo'lgan. Va o'sha katolik cherkovining fatvolari bilan Urban 6-chimidi, esimda qolgan bo'lsa, Urban 6-ning fatvosi bilan o'sha Ispaniyadagi Andalus davlatining musulmonlarini qirishlikka fatvo bergan. Cherkov Yevropaning bugungi tushunchasining tarixdagi ajdodlari va yahudiylarni o'tda yoqishgan, musulmonlarni tiriklayin so'yishgan. Ispaniyada biror dona musulmon qoldirishmagan. Islom e'tiqodi qoldirishmagan, masjidlarni ustini bo'yashgan, cherkovga aylantirishgan. Ispaniyada la g'oliba illalloh qoldi xolos degan tarixiy afsus sloganlari bor. Ya'ni masjidlarga borsangiz, Ispaniyaning masjidlariga la g'oliba illalloh masjidlarida asosan Allohdan boshqa g'olib yo'q degan gaplarni, yozuvlarni ko'rasiz. Kirsangiz, yo muzey qilib qo'yishgan yoki cherkovga aylantirishgan, ustidan ohak tortib yuborishgan yoki Maryamning, Isoning rasmi deb rasmlarni chizib qo'yishgan. Qani bag'ri kenglik, qani agressiya, qani bu joyda bular aytayotgan musulmonlarga qilingan ya'ni keng fikrlilik? Yo'q. Misrni misol keltirsangiz, Misrda 1400 yildan beri nasroniylar amal qilib kelyapti. Tili o'zgarib ketsa ham dinini o'zgartirmagan amal qilib kelyapti. Lekin Andalusiyada 600 yil musulmonlar yashab turgan xalqni nasroniy cherkovi kelib, qirib, yo'q qilib, uylarigacha, masjidlarigacha barbod qilishgan. Demak, bu joyda siz tarixni yaxshi o'rganishingiz kerak. Aslida ular o'zlarining ayblarini berkitishlik uchun oldindan, qo'rqoq oldin mushkotarar qilishyapti. Asl agressiya ularda. Bularning misollari ko'rinyapti.
Breivikni ko'rdik. Bundan bir necha yil oldin 62-70 ga yaqin odamni shunda chiqib otib tashadi. Yaqinda bu nomini eslamaylik degan taklif bilan nomini eslamayapmiz. Bu Yangi Zelandiyada masjidda otib tashalgan odamlar, musulmonlar. Hala bravar deyapti, bu otib tashayapti. Hala bravar deganini siz agressiya deyapsiz. Otgan odamni hech kim indamayapti. O'sha masjidga kirib borayotganda, masjiddan chiqib kelayotgan afg'onistonlik, Alloh rahmat qilsin, shahid, Afg'onistondagi urushdan, fitnadan qochib, hayotimni shu yaxshi, tinch joyda davom ettiray deb Yangi Zelandiyada yashayotgan inson masjiddan chiqib kelayotganda, kirib kelayotgan odamga "Hello brother" deyapti. "Salom birodarim" deyapti. "Do'stim" deyapti. Desa buning javobi otib tashlayapti. Mana shu bugungi kundagi islom va islomning muxolifatlari o'rtasidagi siyosatni ko'rsatadi. Butun dunyodagi siyosat shu. Islom ummati "Hello brother" deyapti, "Assalomu alaykum" deyapti. Islomning muxolifatlari uni otib tashlayapti. O'layotgan paytida o'sha jon talvasasida qon sachratib borsa, agressiya deyapti. Axborot urushlari bilan insonlarning onglarini mana shunday qilib bo'yashayapti, zaharlashayapti. Bunga sodda odam aldanmasligi kerak. Butun dunyoda hayot maydonida saodatni, baxtni va abadiy jannatni va'da qiladigan yo'ldan shunday arzon usullar bilan mahrum bo'lmaslik kerak. Ularning aldoviga ishonib, botqoqqa, qorong'ilikka, oxiri berk ko'chalarga kirib qolmaslik kerak. Siz islomni asl manbalardan o'rganar ekansiz, islom agressiv din emasligini tushunasiz. Inshaalloh suhbatni uzaytirmaymiz. Savollarimiz yana bor. Inshaalloh keyingi suhbatlarimizda bu savollarni yana davom ettiramiz. Albatta bu do'stimiz savol jo'natganlaridan keyin siz javob bersangiz ham menda baribir savollar tug'iladi deganlar, o'sha tug'ilgan savollarga ham inshaalloh kelajakda javob beramiz. Biz qo'limizdan kelgancha bor hodisalarga bog'lab savolni asli voqealigini yoritishga harakat qilyapmiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Qalblarimizni ixlosga, tillarimizni sidiqqa moyil qilsin. Kizibdan, riyodan, shirkdan, sum'adan, birovlarga ko'rsatish uchun bo'ladigan noma'qul ishlardan Alloh taolo bizlarni o'zi poklasin. Aytayotgan gaplarimizni manfaatli qilsin. Savol bor ekanmi? Ikkita savol bor. Xo'p, bismillah. Tog'utga kofir bo'lish qanaqa bo'ladi? Iltimos, shu savol juda zarur. Xo'p. Tog'ut kalimasi Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda kelgan. Baqara surasining oxirrog'ida o'sha tog'utga kofir bo'lish وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا deb keladi shu oyatal kursidan keyingi oyatlarda. Tog'ut o'zi nima desa, tog'ut Allohdan boshqaga ibodat qilinadigan tuzumni tog'ut deyiladi. Qur'oni Karimda tog'ut va jibit keladi. Jibit ham bor, tog'ut ham bor. Tog'utdan, jibitdan uzoqlashish, ularga kofir bo'lish haqida Qur'oni Karimda bir necha oyatlar bor. Demak, tog'ut istilohda Allohni inkor qilib, menga sig'inasan, meni aytganimga kirasan degan sistemaga aytiladi. Bu Qur'oni Karimdagi tog'ut istilohidagi lug'at. Unga kofir bo'lish qanday desa, bu Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan oyatlar, vahiylar, bular hammasi qoldi. Bularni hech qachon amal qilib bo'lmaydi. Bular vaqt o'tgandan keyin eskirdi. Endi mana bu narsalarga amal qilishimiz kerak degan da'voni aniq ochiq aytsa, bu odam dindan chiqadi. U tog'utga iymon keltirgan bo'ladi. Ya'ni Allohning nozil qilgan kitoblarini inkor qilgan bo'ladi. Lekin shunday davrlar, shunday jamiyatlar bo'ladiki, shunday jamiyatlardan biri hozirgi kunda yashayotganimiz. Islom
asoslarini, islom qonunlarini Qur'on va sunnatga asoslagan shaklda hamma jabhalarga joriy qilishlikning imkoniyati bo'lmay qoladi. Imkoniyati bo'lmay qolgan jamiyatlarda uni qilolmay turgan odamni kofir deb bo'lmaydi. Buning misollari juda ko'p. Masalan deylik, islom o'lkalarining deyarli barchasida nikoh masalalarida bu musulmonlar o'zlarining dillariga nozil qilingan kitob va sunnatlariga amal qilishadi. Ahvoli shaxsiya deyiladi buni. Meros masalalarida aksar xalqlar amal qiladi. Namozlarida amal qiladi, ro'zalarida amal qiladi. Endi ba'zi masalalar bor, ularda amal qilishlikka imkoniyatlari yo'q. U imkoniyatlari ba'zan to'g'ri ma'noda uzrlik bo'ladi. Xuddi Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida o'g'irlik qilib kelgan odamning qo'lini kesmaganlari. Nima uchun? Jamiyatni qornini to'ydirib qo'yolmaganlari uchun u o'g'ri qorni miqdorida ovqat o'g'irlaganligi uchun o'g'rini qo'lini kesmadilar. Nimaga kesmaymiz deganda biz qornini to'ydirib qo'yolmadik. Buni o'g'irlikka o'zimiz majburlab qo'yib yana kessak zulm bo'ladi dedilar. Nimaga zaruriy ma'noda o'shanga amal qilib bo'lmaydigan shariatning maqsadlariga zid bo'lgan ish dedilar. Shu paytda Hazrati Umar kofir bo'ldimi? Yo'q. Hazrati Umar shariatga amal qildi. Shariatning maqsadlariga amal qildi. Zinoni toshburon qiladi degan tushuncha. Hozirgi kunda radikal tushunchadagi toifalar, xavorijiy tushunchadagilar islom deganda zinokorni toshburon qilish, islom deganda o'g'rining qo'lini kesish jazo strukturalarini tushunadi faqat. Vaholanki, islom zinokorni toshburon qilishlikka ishqvoz din emas. Islom zinokorlikka qarshi dunyo maydonida sababiy hayotda hamma sababiy zaruratlarni amalga oshiradi. Ana undan keyin oshib o'tsa, keyin unga haqiqiy ma'noda jazo berishlikka haqli bo'ladi deydi. Abu Hanifaning mazhabini o'rgangan Yevropaning ba'zi huquqshunoslari aytadiki, Hanafi mazhabiga amal qilgan odamning zino qilishligi, ya'ni shar'iy ma'noda halol nikohi bo'lib turib haromga ketishligi haqiqiy ma'noda toshbolon qilishlikka loyiq deydi. Bu nima degani? Agar dinga to'g'ri ma'noda amal qilinsa, zinoga yo'l qolmaydi. Nikohni halol qilinishligi zinoni oldini olishdan ko'zlangan maqsad, ayollarni ehtiyot qilishlik, erkaklar juda bitta ayol bilan qoniqmasa 2ta, 3ta, 4tagacha nikohni joriy qilinishligi va zinoga olib boradigan vositalarga to'siq qo'yilishligi, mahrni yengil qilinishligi, to'yni erkak kishi qilishligi, ayollarni bu masalalarda zimmasiga mas'uliyat yuklamasligi bir qancha mavzular bor. Mana bu mavzularda hali bularni yechimini qilmasdan turib biz islomni o'rnatishimiz kerak, zinokorlarni ushlab toshbolon qilishimiz kerak degan gap va bu gapga sen noto'g'ri gapiryapsan desangiz, sen tog'utga iymon keltirgansan deyish bu noinsoflik. Insofdan tashqari biroz insonni yo bilimdan uzoq yoki bilgan narsasini ushlab olib bilmaganiga dushmanlik qilishining sababi xolos. Islom unday jazo qo'llaydigan din, jazo qo'llashlikdan haz etadigan, ya'ni xorazmcha qilib aytganda yoki maza qiladigan din emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida zinokorni toshburon qilish masalalari nodir bo'lgan. O'sha masalalarni o'rgangan ulamolarimiz ham aytadiki, payg'ambar alayhi salatu vasallam imkon qadar kelmaslikni, tavba qilishlikni, zino qildingmi, tavba qil deb ketkizib olishlikni harakatda bo'lganlar. Toshbolon qilishlikka juda ishqvoz bo'lmaganlar. Bir ayol keldi. Homilador bo'lib qoldim, zinodan dedi. Shunda payg'ambar alayhi salam, bor, bolangni tug'ib keyin kelasan dedilar. Ketdi ali xotin. Payg'ambar alayhi salam u xotinning orqasidan 2ta qo'riqchi qo'yib qo'ymadilar. Ro'yxatga olib qo'ymadilar. Yaxshilab qarab turinglar, tuqqandan keyin olib kelasizlar, toshbolon qilaman demadilar. Bu ayol ketib, tavba qilib, tug'ib o'zining hayotini kechirib ketganda Rasululloh indamasdilar. Lekin u ayol tuqqandan keyin yana bolasini ko'tarib keldi. Payg'ambar alayhi salam yana aytdilar, bu bola non yeydigan bo'guncha, o'zi ovqatlanadigan bo'guncha bor ketdi dedilar. Haliga ayoli yana ketdi, yana ta'qib qilmadilar. Yana u odam o'sha bolasini
ovqat yeydigan bo'lganda keldi. Ana undan keyin ijro qildilar. Bundan nima kelib chiqadi? Islom bunaqangi jazo strukturalarida jamiyatning katta fasodini oldini olish uchun kichik fasodga nisbatan jazo qo'llaydi. Hozir bu jazo qo'llanmayapti desa, chunki imkoniyat yo'q. Bu jazoni qo'llayman desangiz juda katta fasodga ro'baro kelinadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning qilgan hikmatlari, shariatning maqsadlari oyoq osti bo'lib ketadi. Oyoq osti qilishdi. Iroq va Shom davlatini qurib olgan bir to'da musulmon siymosidagi insonlar hali hech qanday ogohlantirish yo'q, tarbiya yo'q, ta'lim yo'q. Qancha odamni toshbaron qilishdi, qancha odamni qatl qilishdi, qo'lini kesishdi. Va buni qasddan YouTube'larga olib chiqib ko'tarib, butun dunyoga tarqatishdi. Maqsad nima? Islomni agressiv ko'rsatish. Bu savolni yuqorida bergan do'stimiz, dahriy do'stimizga o'xshagan odamlarning onglarini xavotiriga, qo'rquvga solib qo'yish, islomni qabul qilaman, islomga amal qilaman degan odamlarni islomdan cho'chitish uchun qilishdi buni. Islom shumi? Yaponiya xalqi musulmon emas. Yaponiya xalqini islomga kirmasligi uchun eng ta'sirli amaliyotlardan biri nima desa, yapon xalqidan bo'lgan bir jurnalistni ushlashdi Iroqda. Ommaning oldida so'yishdi. Bu qanday bir message, qanday bir xabar odamlarga tarqatishyapti? Nima demoqchi? Ey yapon xalqi, musulmonchilik mana shunaqa, odam so'yadi musulmonchilik. Musulmon bo'lib yurmalaring degan eng ta'sirli bu uslub. Biz musulmonlar islomimizni shunday xunuk ko'rsatishimiz kerakmi? Yo'q. Tog'utga kofir bo'lishlik bu Allohning dini amaldan qoldi, bunga amal qilib bo'lmaydi degan tushunchani quvvatlasa bo'ladi. Allohning diniga amal qilinadi, faqat unga sharoit, biz o'sha sharoitga mos bo'lmaganligimiz uchun, bu ishni amalga oshirishlikning imkoniyati bo'lmaganligi uchun bu ish ya'ni amalga oshmasa, bu tog'utga iymon keltirib islomga kofir bo'ldi deyilmaydi. Bu juda katta mavzu aslida. Bugungi kundagi radikal tushunchadagi odamlar, qo'llariga qurol olgan va faqat odam o'ldirishlikni islom dini deb targ'ib qilayotganlar mana shu kalimalar bilan yoshlarimizni ongini zaharlashyapti. Bu aqida masalalari, bunga o'xshagan mavzularda yaxshi so'radingiz, buni so'rash kerak, asl manbalardan o'rganish kerak. Bunaqa mavzularda o'ziga o'zi xulosa va fatvo chiqarib olmasligi kerak. Yana bitta savol. Tak, assalomu alaykum ustoz. Xufton namozini aynan kechiktirib o'qiydigan, ya'ni savob umidida holatda, misol uchun kechasi 1-2 da o'qiganda keyingi sanaga o'tib o'sha kungi namozi to'r mahal bo'lib qolmaydimi? Yoki islom dinimiz taqvimida yangi kun, yangi sana bomdod arafasida kiradimi? Savolim noo'rin bo'lgan bo'lsa uzr. Xo'p, bu joyda ikkita taxminan savol bor. Birinchisi, islom dinidagi sanalarning almashishi, kunlarning almashishi to'g'risida savolga javob berish kerak. Ikkinchisi, xuftonni kechroq o'qishlik ma'nosida. Xufton namozi shom namozining chiqishi bilan kiradi va u bomdod namozi kirgungacha bo'lgan vaqtda o'qilishi mumkin. Eng afzal vaqti qaysi desa, jamoatda belgilangan vaqt deydi ulamolar. Buncha gap to'g'ri. Jamoatda o'qilgan xufton namozi boshqa namozlarning yakka o'zi o'qigan odamning namozidan 27 daraja ustun turadi. Jamoat bilan o'qish kerak. Ba'zi sabablarga ko'ra jamoat bilan o'qiy olmasa, o'zi yolg'iz o'qiydigan odam jamoatda namoz o'qib bo'lganligini hisobga olib, biroz kechiktirib o'qishligi joiz. Aynan jamoat bilan birga o'qib olishi o'zi alohida yaxshi emas, makruh bu. Jamoat o'qib bo'lishligini taxminan hisoblaydi. O'qib bo'lgandan keyin o'zi yolg'iz o'qisa bo'ladi. Endi o'sha namozni kechiktirgan sari farz namozini savobi kamayib boradi. Eng oxiri bomdod kirishiga deylik, misol uchun 10 minut vaqt qolganda o'qisa, u o'sha 10 minutlik vaqt farz bo'ladi, o'qimasa gunohkor bo'ladi. Namozni o'zini adog'ini topadi. Bu namozga tegishli fiqhiy masalalar. Lekin sanalarning o'zgarishi, kunlarning aylanishi islom shariatida avval kechadan boshlanadi.
Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Vallayli iza yagsha wan-nahari iza tajalla" deydi. Oldin kechani zikr qilib, keyin nahorni, kunduzini zikr qiladi. Ya'ni bundan nima ko'zlan, nima maqsad ko'zlangan, nimaga bunday aytilgan desa, chunki hijriy sanalarda kun kechadan boshlanadi. Nima degani? Mana hozir bugun shanbaning kechasi deymiz biz, to'g'rimi? Yo'q, aslida bugun yakshanbaning kechasi bu. Ertalab tursak, bomdod bo'lsa, yakshanbaning tongi bo'ladi. Va ertaga shomda dushanbaning kechasi kiradi. Ya'ni islom taqvimiga ko'ra, hijriy taqvimiga ko'ra kecha birinchi boshlanadi. Kecha birinchi boshlanadi. Ya'ni biz xufton namozini o'qirkanmiz, o'sha xufton namozimiz, mana bugungi xufton namozimiz shu yakshanbaning kechasida o'qilayotgan xufton hisoblanadi. Mana shunaqa qilib ketiladi. Masalan, juma kechasida o'qilgan namoz yoki juma kechalarida qilingan duo ijobat degan gaplar bor. O'sha ijobat qaysi kechada hisoblanadi bizning hozirgi kunimizda desa, payshanbaning kechasida bizning tushunchamizda. Payshanba kunduzi tugab, kechasi jumaning kechasi hisoblanadi. U yangi sanaga o'tib qolmaydi. O'sha xuftonning vaqti shom namozi tugagandan to bomdodgacha bo'lgan vaqt o'shanda o'zini vaqtida o'qilgan namoz hisoblanadi. Vallohu alam. Bo'lmasa shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Islom ummatini diniga amal qilib borishida o'zi ko'makchi yordamchi bo'lsin. Butun dunyodagi musulmonlarimizni nusrat, zafar bilan o'zi quvontirsin. Zolimlikdan Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zi qutqarsin. Mazlumlikdan ham Alloh subhanahu va taolo o'zi qutqarsin. Butun dunyodagi bo'layotgan urush, janjal, to'polonlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi barham bersin. Barchalarimizni dunyoda Allohning roziligini topib, oxiratda jannatda uning rahmatiga dohil bo'lishimizni nasib قلسن سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته